Sifatli ta'limni xohlaysizmi? Faqat bizda Registon o'quv markazida buning iloji bor. Registon o'quv markazi dunyoning rivojlangan davlatlaridagi o'qitish uslublarini qo'llagan holda o'z o'quvchilarini tezkor va qulay bilim olishini ta'minlaydi. O'quv markazida barcha fanlar va xorijiy tillardan mukammal tayyorlov kurslari tashkil etilgan. Undan tashqari yotoqxona xizmati mavjud. Registon bu sizning tanlovingiz. Men faqat Registon o'quv markazini tavsiya qilaman.